Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni bugungi ko'rsatuvimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Men ham kelganimdan juda ham xursandman. Har doim shuni ta'kidlaymanki, har kim ham jur'at eta olmaydi o'zini ichidagi narsasini yoritishga. Lekin siz tufayli, siz sababli juda ko'p insonlar o'zlarini qiynayotgan savollariga ham javob topishlari mumkin. Shuning uchun tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Va imkon qadar sizni hozir qiynayotgan vaziyatdan yechim topishga yo'nalish berishga harakat qilaman. Sizni hozirgi paytda eng qiynayotgan narsa nima? Meni eng qiynaydigan narsalar bu yomon fikrlar. Salbiy fikrlar, salbiy fikrlar. Yomon voqealar bo'lishidan qo'rqayveraman. Miyamga shunaqa fikrlar kelaveradi. Yaqin insonlarim bilan bog'liq qandaydir yomon voqealar sodir bo'ladi degan narsa miyamga ko'p o'rnashib qolyapti-da, men o'sha fikrdan chiqa olmay qolyapman. Tushunarli. Bu fikrlar sizni qanday hissiyotlarni kechirishingizga sabab bo'ladi? Bu fikrlar shunchaki o'ylamaysiz-ku, o'zingizni qandaydir his qilasizmi? Ha, shunaqa fikrlarni o'ralashib qolganimdan keyin qiladigan ishimni esdan chiqarib qo'yaman. Nima, qanday hissiyot kechirasiz? Qo'rqmaysizmi? Qo'rquv, xavotir, vahima. Qo'rqaman, xavotir, vahima albatta bo'ladi shunaqa narsa. Shu menda asosiy muammo. Kinolar ko'rishdan juda ham ta'sirchan bo'lib qolganman. Kinoda kimdir yig'lasa, meni ham yig'lagim keladi. Kimdir kimidir o'ldirib qo'ysa yoki qanaqadir tanasiga azor bersa, xuddi nazarimda o'sha holat men bilan bo'layotgandek yoki meni yaqinlarim bilan shunday bo'ladigandek tuyuladi. Men o'sha albatta televizor yoki o'chiraman yoki boshqa kanalga olib tashlayman. O'zi oxirgi paytda shu narsaning orqasidan televizor umuman ko'ra olmaydigan bo'lib qolganman. Uydagilar ko'rsa ham menga yoqmaydi, ovqatlanib o'tirganimda ular ko'rsa ham men qarshi bo'laveraman shu narsaga. Jahlim chiqadi, ko'rmasa o'chirib tashlasa. Tushunarli. Mana shunday salbiy fikrlarni ijobiy fikrlardan ustun kelishi, o'ralashib qolishi sizda hayotingizda, odatiy turmush tarzingizda yana qanday noqulaychiliklar olib keladi? Nima uchun ulardan xalos bo'lmoqchisiz? Nima uchun o'shalar sizga keraksiz? Nima uchun qiynalasiz ulardan? Ular bo'lmaganda nima bo'lar edi? Men qo'rqadigan narsam ha deb o'ylayvergan narsasi sodir bo'ladi-ku insonni. Shunaqa gap eshitganman, ishonaman shu narsaga-da. Hayotim davomida kuzatganman ham. Haqiqatan hayotda shunday bo'lib qolishidan qo'rqaman. O'sha narsa menga turtki beradi. Bu yerga kelishimdan sabab shu. Bu fikrlardan xalos bo'lishni xohlashimga ham sabab shu. Haqiqatan hayotda sodir bo'lishidan qo'rqaman. Moddiylashib ketishdan qo'rqasiz. Moddiylashib ketishdan qo'rqaman. Tushunarli. Xavotiringiz o'rinli. Haqiqatan bu insonning hayotida bu oxiri sodir bo'lmaguncha inson tinchimaydi. Bundan tashqari tanangizda aqlingizda, miyangizda doim taranglik, napryjeniya holati bormi? Bor. Bor. Demak, siz bemalol emassiz. Bemalol emasman. Bu sog'lig'ingizga ta'siri bormi? Ha, bor. Bosh og'rig'i juda ko'p menda. Bor. Mana shuni ham ta'kidlab o'tmoqchi edimki, salbiy fikrlar, salbiy hissiyotlar, noo'rin xatti-harakatlar, kimdir televizor ko'rayotganda sizni jahlingiz chiqishi, noo'rin xatti-harakatlar, diqqatni konsentratsiya bir joyga jamlash yo'qolishi, doim tarang holatda bo'lish, sog'lig'ini yo'qolishi, qarang, qancha ketma-ketligi bor. Zanjir qanaqa oqibatlarga olib kelishi mumkin. Keling, umuman fikrlar haqida sizga ozgincha tushuncha bersam. Tasavvur qiling, osmon. Osmonda bulutlar bor. Bulutlar doim harakatda, to'g'rimi? Hech qachon hech qaysi bulut harakatsiz osmonda qotib qolmaydi. To'g'ri. Bulutlar har xil bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Har xil bo'lishi mumkin. Ayrim paytda oq bulutlar, ayrim paytda qorong'u, qora rangdagi bulutlar, ayrim paytda zich, ayrim paytda tarqoq. Lekin ular doim xatti-harakatda. To'g'rimi? Osmon uchun bulut muammomi? Yo'q, muammo emas. Qarang, inson ham xuddi shunday. Ruhiyat bor. Aytaylik, ruhiyat bor, ruh mavjud, aql bor, tafakkur bor. Mana shu fikrlar oqimi, doim harakatlanuvchi fikrlar oqimi bu xuddi osmondagi bulutlar kabi.
Ayrim paytlar bulutlar oq bo'ladi. Ya'ni yaxshi fikrlar, ijobiy fikrlar bo'ladi. Ayrim paytda salbiy bo'ladi. Ayrim paytda salbiylari zichlanib to'planadi. Ayniqsa siz salbiy fikrlarni haydashni boshlaganingizda, yo'q, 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 buni o'ylash kerak emas, bunga qarash kerak emas, salbiy fikrlarni xuddiki o'zingizdan inkor etishni boshlaganingizda, ular yig'iladi, ana qora bulutlar to'planadi, keyin misol uchun chaqmoq, yomg'ir bo'lishi mumkin, emotsiya bo'lib ketishi mumkin, portlash bo'lib ketishi mumkin. Shunday holat bo'lishi mumkinki, siz hatto o'zingizni boshqara olmay ham qolishingiz mumkin. Aytmoqchimanki, sizni asliyatingizga, asliyatingizni bir ruh deb oladigan bir pok, musaffo, ko'rimsiz, mukammal bir osmon deb olaylik. Mana shu osmonni tushuntirman bo'lmaydi nimaliginicha. Sizni asliyatingiz uchun aslida fikr muammo emas. Ular oqib, agar kuzatib tursangiz, fikrni kuzatishingiz mumkin-ku. To'g'rimi? Fikrni kuzatish mumkin. Ular o'tib ketar edi. Lekin bizni aqlimiz, bizni miyamiz nima uchundir bittasini iladida ana shuni aylantirishni boshlaydi. Asl muammo shundaki, biz fikrlarni o'tib ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Umuman o'ylaymizki, biz bu man bu fikr deb o'ylaymiz. Ya'ni fikrlar sizni boshqarishga qo'yib beramiz. To'g'rimi? Fikrlar sizni boshqarishni boshlaydi. Fikrlar sizni qo'rqitadi. Fikrlar xatti-harakatingizni belgilab beradi. Fikrlar dunyoga bo'lgan munosabatingizni belgilab beradi. Ayrim fikrlar endokrin tizimiga ta'sir etib, qandaydir tushunchalar endokrin tizimiga ta'sir etib, qoningizga qanaqadir gormonlarni ishlab chiqarishga majbur qiladi. Buni natijasida tana ishdan chiqadi, tana zaharlanadi. Aytmoqchimanki, biz fikrlarni o'tib ketishiga yo'l qo'ymaganligimiz tufayli unga o'ralashib qolamiz. Bitta fikrga qo'yib yubora olmaymiz, unga quvvat beramiz. Diqqatni qaratdingizmi qaysidir fikrga? U kuchayishni boshlaydi. U kattalashadi, kattalashadi, kattalashadi. U o'shanga xos hissiyotlarni his qilishga majbur qiladi, tana qiynaladi. Va bu narsa insonni boshqarishni boshlaydi. Ayrim hollarda mana shu narsa jarayon juda ham kuchayib ketsa, patologiyaga ham aylanib ketishi mumkin. Ya'ni insonga qanaqadir ovoz eshitilishi boshlaydi, ko'ziga nimalardir ko'rinadi, xuddi ichida kimdir gapirayotgan bo'ladi. Odatda inson boshqa narsalarga chalg'ib, yoki qandaydir yo'llar bilan buni bartaraf etishga harakat qiladi. Qandaydir qutilganday bo'lasiz, biroz o'zingizga kelganday bo'lasiz, lekin bu yana keladi-ku. Mana shu nima iladi? Nima uchun aynan shu qora bulutni iladi? Nimaga o'tib ketgani qo'ymaydi? Bu bolaligingiz bilan bog'liq. Shuning uchun men sizdan so'ramoqchiman. Bolaligingizda qo'rqqanmisiz? Bolaligingizda tanangizga zarar, ziyon yetishidan qo'rqqanmisiz? Ha, qo'rqardim. Albatta qo'rqansiz. Chunki bu bejizga emas. Odam shunchaki kap-katta yoshida qo'rqoq bo'lib qolmaydi. Shunchaki yo'q narsani boshida, miyasida hali sodir bo'lmagan narsani aylantiravermaydi. Bu boshingizda aylanadigan narsa qachonlardir miyangizga kirib qolgan va miya bitta narsani ushlab olgan. Bolaligingizda nimadan qo'rqqansiz? Haqiqatan ham tanamga ozor yetishidan qo'rqardim. Masalan, bitta barmoq, chap qo'limdagi bitta barmog'imga oddiy biror nima kirib ketsa, butun boshli chap qo'lim 2 hafta avaylab yurardi. Demak, tanaga ziyon yetishidan, og'riqdan qo'rqqansiz. To'g'rimi? O'sha narsa miyamda demak hozirgacha saqlanib qolib, shunaqa ko'rinish. Undan boshqa yana bir buket narsalar bor. Xo'p, endi qarang, bola sof, mukammal, beg'ubor farishta qandaydir muhitga tushib qoladi. Xo'p, siz o'sha muhit haqida ozgancha menga gapirib bering. Siz sevgi, e'tibor, mehr muhabbatda, o'zaro hurmatda o'sganmisiz? Yo'q. Mana bolalar noto'g'ri fikrlaydi-ku. Bolaligimda shunaqa bo'lardi-ku. Ota-onam menga yetarlicha e'tibor bergan deb hozir tushunaman, lekin bolaligimda men e'tibordan chetda qolib ketgandek his qilardim o'zimni. Albatta.
Albatta. Endi men hozir bu narsani ota-onangizni ayblash uchun emas. Faqat meni to'g'ri tushuning. Yo, ota-onamni ayblamayman. Men jarayonlarni tushuntirib berishim kerak. Tabiiyki, tabiiyki bolalik yaxshi o'tmagan. Qaysi ma'noda? Sharoit og'ir bo'lgan, vaziyat shunday bo'lgan, ko'p ser farzand bo'lgan, ota-onaning e'tibori, mehri yetmagan. U paytda ular o'sha shuncha bolani qornini to'yg'izish kerak bo'lgan. To'g'ri. O'tirib, bolacha bilan gaplashib, unga ham qanaqadir mulozamat qilishga imkoniyat bo'lmagan. Chunki ular ham bunday e'tiborni olmagandi. Ya'ni bizni ota-onamiz bizdan-da og'ir sharoitda katta bo'lishgan. Urushdan keyingi davr, yo'qchilik, ocharchilik, qiyinchiliklarni kechirgan. Shuning uchun ularni hech kimni ko'tarib, mehr berib, paypaslab, ularga vaqt ajratib o'tira olmagan. O'tin yoqish kerak edi. Hozir hamma sharoit bor. Hozir ota-onalarda vaqt, imkoniyat bor bolasi bilan gaplashishga. Lekin u paytda sharoit og'ir bo'lgan. Endi mana shunday sharoitda o'sgan ota-onangiz sizlarga nima berardi? Ota-ona o'ylaydiki, bolani qorni to'q bo'lsa, eni but bo'lsa, himoyada bo'lsa, bo'ldi, nima kerak bolaga? Katta bo'ladi bola. Lekin bolani psixikasi, uni ruhiyati, uni rivojlanayotgani, uni kechirayotgan travmalari bilan ota-onaning ishi yo'q. Joy kelsa, qo'l ko'tarish mumkin. Endi tushunaman, nozik masala, lekin savol berishga majburman. Sizga ota-onangiz qo'l ko'targanmi? Bolalik vaqtimda qo'l ko'tarishgan. Qo'l ko'targan. Ona endi mayli deylik. Endi ona xuddiki o'zbek ona uchun tabiiy qo'l ko'tarish bizning mentalitetda. To'g'ri. Ota qo'l ko'targanmi? Qo'l ko'targan. Qo'l ko'targan. Ota ayoliga, ya'ni otangiz onangizga qo'l ko'targanmi? Ko'targan, ko'rganman. Qo'l ko'targan. Endi qarang, bu esingizda qolgan, esingizda qolmagani bola tushunmagan. Misol uchun aytaylik, beshikda yotibdi bola. Ota-ona o'ylaydiki, bu hech narsani tushunmaydi deb o'ylaydi. Yoki aytaylik, bir yosh, bir yarim yosh bola. Bolani oldida, bolani guvohligida ota onaga qo'l ko'targan bo'lsa, bola qanaqa dahshatga tushganini tasavvur qila olasizmi? Uni onasi, uni u xudo deb bilgan, o'zidan yaratgan, uni xudosi, uni yashab qolishi uchun bir eng katta suyanchig'i onasiga kimdir ziyon yetkazayotganini ko'rgan bola nimani kechirgan bo'lishi mumkin? Demak, o'shalarning natijasi. Albatta. Albatta, bola dahshatga tushgan. O'shaning uchun bola ota-ona urushayotganda bola chirillab yig'lab yuboradi. O'shaning uchun baland ovozdan bola qo'rqadi. Bola uchun bu dunyo dahshatli bo'ladi. U onasi uchun qo'rqadi. Agar onasi o'lib qolsa, bola o'ylaydi, o'lib qoladi hoz deydi. Agar ona o'lib qolsa, men qanday yashayman deydi. Ota yaxshi ko'rgan, uni u biladi, bari ota ham qanaqadir muhim personaj da o'sha dunyochasida. Mana shu inson katta, bahaybat, kuchli bolachi uchun ota juda bahaybat ko'rinadi. O'shani ko'zidagi vajohati, o'shani nafrati, baland ovozi bolani qulog'i ko'tara oladi deb o'ylaysizmi? Uni qo'lidagi kuchi, mana shu narsalar sizni har bir hujayrangizda xotirada shakllangan, muhrlangan va har bir nerv hujayralarida neyronlarda muhrlangan mana shu xotirani tashkil qiladi. Tushunaman, inson yashashi uchun bu holatlarni olib, ko'mib, bosib, chunki buni qabul qilish qiyin-ku. Ota-ona sevgi manbai, sevgi, mehr ulashadigan insonlar agar shunaqa dahshatli holatda bo'lsa, bola qandaydir yashashi kerak. U kim bu hissiyotlarni shunday oladi-da, ong ostiga xuddi podvalga tashlab yuborganday tashlab yuboradi. U qachondir natijasi? U albatta yuzaga chiqadi. U yuzaga chiqaveradi, siz uni yana bosasiz, u ko'tarilib ketaveradi, yana bosasiz. Men aytmoqchimanki, bolaligingizda miyada muhrlangan axborotga yaqin shunday fikr o'tib ketdimi? Vaziyat, inson, kino, hozirgi holatingiz. O'shanga o'xshash narsa bo'ldi, miya iladi. Bu senga tanish. Bu senga o'xshash, ya'ni miyada shunga o'xshash narsa bor. Xo'p, ildizi bilan sug'urib tashlash uchun nima qilish kerak buni? Mutaxassis bilan ishlash kerak. Inson anglashi kerak.
inson tushunish kerak. Ha, bo'lgan, bo'lgan. Ha, mana shu holat bo'lgan. Man o'shanda qo'rqqanman. Unda butun tanangiz qo'rqib ketgan. Unda dahshatga tushgan. Bola o'lib qolaman deb o'ylagan. Mana sizni yaqinlaringizdan xavotir, o'sha bolani onasidan xavotiri. Yoki sizni oldingizda ukangizni yo opangizni urgan bo'lsa, kaltaklagan bo'lsa, o'lib qoladi deb qo'rqqansiz. Shuning uchun har bir mana bu jarohat, har bir qon, demak ko'z oldingizda qon ham qolib ketgan. Bo'lgan. Lekin bu shunday yashiriladi-da, o'sha juda og'riqli jarohat kapsula bo'lib, shunday ong ostiga podvalga tashlab yuboriladiki, men bu yerda ong darajasida odamga o'xshab yashashim uchun bu og'riq bilan bu yara hozir ko'tarilsa, bilasizmi? Yana qaytadan kechirish kerak bo'ladi-da buni. Ana endi biz katta hayotimizda ota-onadan xafa bo'lish mumkin emas. To'g'ri, aqlingiz tushuntirib beradi, yaxshi bo'lsin degan, boshqacha qila olmagan, majbur bo'lgan, jahli chiqqan, hay endi bo'lganda deb aqlingiz tushuntiradi. Lekin qalb tushuntira olmaydi-da buni. Ong ostida bu axborot bordi. Ichingizdagi kichkina bolacha hali ham qo'rqadi. O'lib qolishdan qo'rqadi, tanasiga ziyon yetishdan qo'rqadi. Miyangizda muhrlangan kichkina bolacha qo'rqadi. Tushunyapsizmi? Mana xuddi tasavvur qiling, uy qurilganda fundament yaxshi bo'lishi kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Fundamentga bog'liq tepasi, uni tepasini bilan bog'liq. Albatta, tepasini ming chiroyli qilaman deyishingiz bilan hozir mana o'qiysiz, izlanasiz, faolsiz, chiroyli hayotda yashashni xohlaysiz, chiroyli munosabatlar, chiroyli tarbiya berishni xohlaysiz. Lekin fundament buni bera olmaydi. Fundament mustahkam bo'lmasa, ming chiroyli qilaman deganingiz bilan tashqidan arzimagan zarba buni shaqqilatib yuboradi. Izdan chiqarib yuboradi. Yana o'zingizni yig'ib olishingiz uchun qanaqa katta kuch-quvvat kerak bo'ladi. O'zingizni ushlab turishingiz uchun qanaqa kuch-quvvat. Sizni butun tanangizdagi doimiy napряжение, taranglik bu himoya. Qara, ehtiyot bo'l. Qara, mana shunday. Mana shunday yashaysiz. Hamma narsani ilib turish kerak. Hamma narsaga qarab turishingiz kerak. Himoyada bo'lishingiz kerak, nazoratda bo'lishingiz kerak. Bemalol emassiz. Tushunyapsizmi? Doimiy nazorat, doimiy himoya. Tashqaridan xavf bo'lmasin. Ko'ziga qara, ovoziga qara, e'tibor ber. Ya'ni ong osti sizni himoya qiladi. Yana o'sha og'riqni kechirmaslik uchun. Immunitet qak. Ну, да, как худо иммунитет дей. Lekin bu keraksiz immunitet, bu juda ham sizni ko'p quvvatingizni o'rlaydi. Siz misol uchun aytaylik, ijod qilish o'rniga, nimadir yaratish o'rniga, ajoyib g'oyalaringizni amalga oshirish o'rniga siz o'sha podvoldagi narsani bosish bilan ovorasiz. Ichingizdagi narsani hal qilish bilan ovorasiz. U ko'tarilaveradi, unga uni mana bosgan saringiz, unga quvvat berasizmi? U kattaraveradi, kattalashaveradi. Mana shu keyin ruhiy kasallikka olib kelish mumkin. Mana shu keyin Alzheimerga olib kelish mumkin. Mana shu mana hozir bosh og'riqlari, migren, qon bosimini ko'tarilishi, cherepnoy davleniya deydi, boshqa deydi. Hammasi miyadagi mana bu nazorat bilan, taranglik bilan bog'liq. Va inson bundan xalos bo'lish kerak. Inson anglash kerak. Bu bolalikda bo'lgan, to'g'ri, o'lib qolaman deb qo'rqqanman, lekin men yashab qoldim. Men yashab qoldim va men hozir kattaman. Hozir otam meni kaltaklamaydi. Hozir men otamni qabul qilaman. Uni taqdirini qabul qilaman, uni tanlovini qabul qilaman. Buni yaxshi ham demayman, yomon ham demayman. U majbur bo'lgan shunday qilishga. Chunki uni bolalikda kaltaklashgan. Tushunyapsizmi? Shuning uchun aytishadi-da, qiz bolani urish mumkin emas. Umuman bolani urish mumkin emas. Bolaga qo'l ko'tarish mumkin emas, bolaga baqirish mumkin emas, bolani haqoratlash mumkin emas. O'sha payti bolada 2 yoshdan 6 yoshgacha fundament shakllanadi. Ito homiladorlik payti yaxshi o'tgan bo'lsa, stresssiz, tug'ilish jarayoni yaxshi o'tgan bo'lsa, patologiyasiz, travmasiz, uni 1,5 yoshlik 18 oylikgacha shakllanadigan bazaviy va bazaviy tushunchalari shakllanayotgan davr yaxshi o'tgan bo'lsa, hammasi bir-biriga bog'liq, tushunyapsizmi?
Lekin qarang, bu shunchaki aql, bu shunchaki neyron hujayralari, aslida bu siz emas. Xuddi telefoningizda axborot ko'payib ketsa, virus tushsa, virusni tozalash mumkin-ku? To'g'ri. Xuddi shunday, mana bu kompyuterni tozalash mumkin. Kompyuterni qayta dasturlash mumkin va bundan xalos bo'lish mumkin. Va siz o'shanda sizning kompyuteringiz ijobiy maqsadlarda, ijobiy narsalarda sizga yordam beradi. Bu instrument, aql, miya sizga yordam beradi. Lekin hozir u sizga xalaq beryapti. Nima deysiz mana shu gaplarimga? Mutaxassis bilan ishlash kerak. Albatta. Men hozir aytayotgan narsalarim sizga tanishmi? Tanish. Yaqinmi? Tanish. Ichimdagini topdingiz. Xuddi shunday, chunki bu ko'pchilik hammamizga xos. Hammamizga xos. O'zbeklarning 99% emas. Miya 6 yoshgacha shakllangan tushunchalar, algoritmlar, kechirmalar, dasturlar bo'yicha qolgan butun umrimiz davomida shunday ishlaydi. Va siz orqali men hozir muxlislarga, tomoshabinlarga shuni yetkazmoqchimanki, o'zingizni qiynashga hojat yo'q. Bu bilan azoblanishga hojat yo'q. Shunchaki ajrata olish kerak. Men boshqa. Mani asliyatim boshqa, miyam boshqa. Miyamni mazmunini nima bilan to'lgan bo'lsa, uni o'zgartirish mumkin. Va men hozir yosh bola emasman. Men o'sha qo'rqqan 3 yoshli bola emasman. Ajratish kerak. Miya o'sha deb o'ylaydi. Miya o'sha jarayonda bo'ylaydi va siz ehtiyot qilgingiz keladi. Qara, diqqatli bo'l. Baland ovoz, erkakning vajohati, ko'zi hammasini ushlab turasiz. Hamma narsani diqqatda ushlab turasizki, ana shu og'riqni yana his qilmaslik uchun. Mana bu televizor, tashqi dunyodagi har xil holatlar sizga og'rig'ingizni eslatadi. To'g'ri. Eslatadi. Xalos bo'l bundan. Xalos bu bundan. O'tib ketgansan, yashab qolgansan. Qo'rqma yashashdan. O'limdan qo'rqqan inson hayotdan ham qo'rqadi-da, yashashdan ham qo'rqadi. Aytmoqchimanki, doimiy vahimada, qo'rquvda yashash bu yashamaslik. Bu hayot emas. Mana shunday gaplar. O'shaning uchun hozir sizda eshitganlarim, aytganlarim natijasida bir qanaqadir savol uyg'ongan bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. O'sha insonda har bitta narsani o'ylayvorgan narsasi haqiqatdan sodir bo'lishi bu haqda nima deysiz? Masalan, men mana shu yomon fikrlarni o'ylab yurgan vaqtimda men bir kun shu narsani bir mutaxassis bilan gaplashaman deb o'ylab yurardim-da, lekin bu ko'rsatuvga kelishim 2-3 kun oldin tasodifan aniq bo'lib qolgan narsa, lekin mana o'ylab yurgan narsam sodir bo'ldi. Haqiqatda men o'ylab yurgan narsalarimni juda ko'p sodir bo'lgan. Balkim o'zimiz bilmagan holda bu narsaga intilishimizmi bu yoki boshqa fikringiz bormi? Nima shu haqda nima deysiz? Hamma narsa niyatga bog'liq. Hamma narsa haqiqatan fikrga bog'liq. Avvalambor axborot, keyin jism. Birinchi g'oya, keyin nimadir moddiylashadi. Mana shu narsa ham jismoniy dunyoda paydo bo'lishdan oldin kimdir xayolida bir fikr, g'oya sifatida bo'lgan-ku. To'g'rimi? Ko'rinmas dunyo bor. Keyin yaratilgan. Ko'rinar dunyo bor. Kvant dunyosi bor. Ruhiy dunyo deylik va jism dunyosi bor, jismoniy dunyo bor. Birinchi axborot, keyin moddiy narsa, keyin jism paydo bo'ladi. Haqiqatan xuddi shunday. Xayolingizda fikrlaringizni, ongingizni nima qamrab olgan bo'lsa, nima haqida ko'p o'ylasangiz, o'sha moddiylashadi. Moddiylashmaguncha qo'ymaysiz uni baribir, ongsiz ravishda. Va eng qizig'i nimadan xalos bo'lishni, nimani inkor etishni, nima bo'lmasin, bo'lmasin desangiz, aynan o'sha narsani sodir bo'lish ehtimoli oshib ketadi. Chunki siz bunga juda ko'p quvvat ajratasiz, ko'p diqqat o'sha qaratasiz. Insonlarda shunday muammo bor. Insonlar nima xohlamasligini aniq biladi, lekin nima xohlashini aniq bilmaydi. O'sha nima xohlamasligini aniq bilganligi uchun aynan shu narsalar uni hayotida ko'proq sodir bo'ladi. Moddiylashadi. Tushundim. Shuning uchun o'zingizni qiynamasdan, hayotdan to'laqonli maza qilib, xursandchilikda zavq bilan yashash uchun mana bu kompyuterni qayta dasturlab olishni tavsiya qilaman.
bolalikda shakllangan viruslardan xalos bo'lishni tavsiya qilaman. Bunga qancha vaqt, qancha harakat ketsa ham bu arziydi bunga. To'g'ri. Arziydi. To'g'ri. Uni o'shanda tana o'zini o'zi tiklab oladi, gormonal fon yaxshilanadi, modda almashuvlar to'g'ri joyiga tushadi va siz sizni qiynaydigan kasalliklardan xalos bo'lishingiz mumkin. Chunki aynan bo'yin tomoq sohasidagi spazm doim qon tomirlarini siqib qolishi sizni miyangizda qaynaylanishini yaxshi amalga oshishiga to'sqinlik qiladi. Shuning uchun ko'p boshingiz og'riydi ekan. Bu keyin ko'zga ta'sir qiladi, bu ichishga ta'sir qiladi. Tana charchaydi bunaqa. Bunaqa tarang holatdan tana charchaydi. Bo'sh qo'ya olishingiz kerak tanani. Sizda qo'shimcha savollar yo'qmi? Yo'q, men hammasini tushundim. Men xursandman. Men xursandman. O'ylaymanki, hozir sizda miyangizda oydinlik paydo bo'ldi. Oydinlik paydo bo'ldi, to'g'ri. Eng muhimi shu. Agar olayotgan bilimingiz oydinlik bersa, o'shanda insonga qanaqadir to'g'ri qarorlar qabul qilish osonroq bo'ladi. Masala muammo aniq bo'lsa, uni hal qilish oson. Uni yo'li bor. Aytaylik, bemorda ham shifokor to'g'ri aniq diagnoz qo'ya olsa, tashxis qo'ya olsa, davolanish ham 50% davolanish. 50% davolanishga kiradi. To'g'ri, haqiqatan. Shuning uchun men sizga oydinlik bera olganimdan juda ham xursandman. Bugundan boshlab ko'yningiz, qalbingiz taskin topadi. Muhimi biling, buni yechimi bor. Umuman muammo emas. Hozirgi zamonda, hozirgi imkoniyatlar bilan miyani qayta dasturlash umuman muammo emas. Men sizga umringizni zavq, xursandchilik, lazzatlanish, shukronalik, mamnunlikda yashab o'tishni tilab qolaman. Rahmat. Mana shu muammoingiz bilan bo'lishganingiz uchun va siz orqali juda ham ko'p insonlar fikrlar haqida tushunchasi paydo bo'lganligi uchun minnatdorchilik bildiraman va suhbatimizni yakuni qilib aytmoqchimanki, aslida fikrlarda muammo yo'q. Muammo biz qaysidir fikrda ilib olishimizda. O'shani qayta-qayta miyamizda aylantirishimizda. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.